ushbu observatoriya nomi Griffiths nomidagi observatoriya. 1896-yilda mana shu yerlar Griffith degan odamni, demak, yerlari edi. Jenkinson Griffith mana shu barcha o'zining shaxsiy bo'lgan yerlarini Los-Anjeles hukumatiga sovg'a qilgan. Uni bir iltimosi bo'lganki, mana shu yerda observatoriya agar quriladigan bo'lsa, barcha bo'lgan muzeylar hammasi bepul bo'lishi shart. Chunki agarda u shunday degan Sir Griffith, birorta odam yulduzlarga, boshqa sayyoralarga, qolaversa galaktika to'g'risidagi bilimlarni bilishga intilsa, bu narsa bepul bo'lishi shart. Va bu yerda aynan Sir Griffithning iltimosiga ko'ra, hamma narsa bepul, faqat ichkarida shunaqa bir maxsus shou borki, u butun bizning sayyoramiz nimalardan iboratligini ko'rsatadi. Juda ham chiroyli 3D, ya'ni 3D'dan iborat. Unga faqat 7 dollar to'lash kerak xolos. Qarimcha, bu narx unchalik qimmat emas. Bu yerda yana bir achinarli holat ham bor. Ham narsa sizlar o'ylaganchalik yaxshi emas. Balkin sizlarga yaxshidir, balkin kimgadir yaxshidir, lekin menga bu narsa juda ham yoqmadi. Dunyoning eng mashhur aynan astronomiya, yulduzshunoslik bo'yicha bo'lgan olimlar haykali. Marhamat. Galileo. Коперник. Хипишес. Херчел hamda albatta Isaac Newton. Isaac Newton to'g'risida sizlarga alohida rolik qilgandim Angliyada, Londonda. Savol. Bu yerda astronomiyani asosiy asoschilaridan biri Mirzo Ulug'bekni haykali qayerda? Sir Griffith to'g'risida unutganmi? Yoki Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati bu to'g'risida unutganmi? Menimcha, bu yerda ko'proq aynan Sir Griffithni va mana shu observatoriyani qurgan odamlarning aybi emas. Bu narsa ko'proq mana va sizlarning ayblaringiz. Nima gap? Chunki har bir xalqda, dunyodagi har bir xalqda o'zini jahon tanigan va tanishi kerak bo'lgan allomalar bor. Mana shu allomalarning qanchalik mashhurligida, butun dunyoda ularni qanchalik ko'p bilishlarida, bu aynan yoshlarni qo'lida bo'lgan bir inisiativa, tashabbus deymiz. Demak, biz sizlar bilan yoshlar hozircha unchalik o'sha 100%li harakatimiz shunga yarasha yo'q. Chunki axir Newton bilan Kopernik o'rtasida Mirzo Ulug'bekni ham haykal bo'lish kerak-ku. Axir mashhur bo'lgan o'sha yulduzlar tablitsasi, bu narsani kim yaratgan? Aynan Ulug'bek. Shunga shu narsadan ozgincha men afsuslandim, rostini aytsam. Bir o'ylanib turib qo'yadigan ma'lumot, sizlar ham o'ylab ko'ringlar, nimaga shunaqa? Bu yerda mana dunyodagi eng mashhur yozuv Hollywood Sign. Marhamat. Bu observatoriya 2-chi jahon urush paytlarida, o'sha paytda bu yerda maxsus treningovkalar, treninglar bo'lgan, ya'ni sarmoyadan qarab turib bo'lgan o'sha navigatsiya tizimasini o'rganishga qaratilgan treninglar mana shu yerda maxsus programma amalga oshgan. Eng qizig'i shundaki, 1960-yillarda Apollon programmasi, ya'ni amerikaliklarni oyga uchishi, o'sha Neil Armstronglarni taniysizlar. Mana o'shalarning eng asosiy bo'lgan tayyorgarligi mana shu yerda bo'lgan, Griffith observatoriyasida bo'lgan. Chunki aynan bu yerda barcha o'sha astronavtika nuqtai nazaridan bo'lgan sharoitlar bor, o'sha paytda ham bo'lgan. Shuning uchun o'sha 1969-yilda amerikaliklar Apollon 11, demak, dastur orqali oyga chiqishgan va eng asosiy bo'lgan tayyorgarlik aynan shu yerda bo'lgan. Griffith observatoriyasi, marhamat. Agar mana shu yerdan turib tomosha qilsanglar, butun Los-Anjelesni mazza qilib tomosha qilishingiz mumkin. Menimcha juda ham go'zal ziyor bu, barchasi Gollivud tog'lari hisoblanadi. Marhamat. Aytgancha, bu yerda Terminator kinosi ham mana shu yerda olingan va bu yili eng zo'r, eng mashhur Oscar nominatsiyalaridan bo'lgan kinolardan biri, ya'ni La La Land ham aynan mana shu yerda olingan. Qadrli do'stlar, agarda Kaliforniyaga, Los-Anjelesga, Gollivudga kelgan paytingizda, albatta mana shu yerga, Griffith nomidagi observatoriyaga kelishga harakat qilinglar. Observatoriya to'g'risidagi sizlarga rolik yoqqan bo'lsa, iltimos laykinglarni ayamagan holda meni kanalimga, mana shu pastda podpisatsiya degan joyi bor, qizil knopka, o'shanga albatta bosib qo'yib, mana kanalimga obuna bo'lasizlar degan umiddaman.